Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun Qamash tumani Balanchayla qishlog'iga, hop, 2:20 ga 1:30 заказ pritsepimiz tayyor bo'ldi. Ha, bu pritsepimizga avvalambor шаровой lik фаркоп larni qo'yib berdik. Pritsepimizni ahamiyatli tomoni, oldlar полный швеллер. Mana bu 1, 2, 3 ta tortgich ham швеллер. Oldi, yonlari швеллер. Oslari труба mana и спица, кабель спица развал olinayotgan holatda. Damas ресор, yangi ресор. Yangi, hali ishlamagan ресор bosilgan. Pritsepimizning umumiy ko'rinishi. Xo'p, pollari 1.6 лист, yonlari 1.3 лист. Elektrik xizmatlari hamma yog'i qilib berildi. Kimga mana shunday pritseplar kerak bo'lsa, 88 044 71 71 telefon raqamidan aloqaga chiqib, xo'p, xizmatdan foydalansangiz bo'ladi. Qarshi Avtopritsep YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Charchamanglar.